Assalomu alaykum, Instagram, YouTube kuzatuvchilar. Buyina Hazorasp tumanidagi parranda bozoriga keldik, xudo xohlasa. Parrandalar narxlari bilan tanishamiz, xudo bersa. Assalomu alaykum, necha so'm bo'ldi bular? O'rdaklar. 15 ming so'mdan bo'ldi dedilar. Bu g'aqqildiydigan xiylisang? 6-7 kilo chiqadi, gibrid. Gibrid xiylisa ekan. Bunavi Bu jo'ja. Necha so'm bu? Kungachik jo'jalardan, bu ishni ichida yurgan. Nechadan berdingiz? 12dan beraman. 12 ming so'm dedilar yana, hurmatli obunachilar, ko'raverasizlar. Enali bolali o'rdak necha so'm? Assalomu alaykum. 400. Necha bolasi bor? 15 dona bolasi bor yana, enasi bilan 400 ming so'm dedilar. Kelishib beraman deb o'tiribdilar. Ko'raverasizlar yana bolalari. Xushroy, xushroy bolalari yana. Assalomu alaykum, индюк lar necha so'm, ag'a? 120 dan navda nesi bu? Местный dedilar, местный yana. 120 dan yana kelishib beraman deb turibdilar. Bular necha so'm yana bu? 100 ming so'mdan. Bular местный mi yo? Bular местный ekan yana. Ya ballar necha so'm kichkinalari? 35 ming so'mdan yana kichkinalari. Necha kunlik bu? Bir haftalik bor dedilar. Ko'raverasizlar, hurmatli obunachilar. Bir dona bir dona like bosib kuzatishda davom etaveringlar. Jo'jalar necha so'm bo'ldi? Bular puli necha so'm bo'ldi? Bular pulini aytib bering. 50 ming so'mdan yana katta katta jo'jalar. Bu 100 mingni olmaydi bular. Qo'y mashina qo'ying. Assalomu alaykum. Tuya tovuqlar necha so'm bo'libdi? Tuya tovuqlar 400. 400 ming so'm. Doni bor. Bular necha so'm, ag'a? Ular bilmaydi. Bahosini aytib bering. 200'den. 250 dan 200 dan dedilar yana. Ko'raverasizlar, katta katta породный narsa. Yana durishini qaranglar. Hurmatli obunachilar, yana g'oz tushibdi. Assalomu alaykum, g'oz necha so'm ag'a? 80 ming so'mdan yana. Necha kunlik bular? 10 kunlik yana 80 ming so'mdan ko'raverasizlar g'oz. Bir dona bir dona like bosib qo'yamiz g'ozlar uchun. Dim xo'shroq ekan yana. Tovuq bozorida odam ko'p, savdo zo'r. Jo'jalar, индюк lar zo'r o'tib turibdi, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, ha, индюк lar nechadan qo'ydingiz? Ularni 210 mi? 210 ming so'mdan yana. Navda ham порода bu. 8 bronza. 708 bronza degan zotimdan yana, hurmatli obunachilar, ko'raverasizlar yana. 2 oylik jo'ja dedilar yana. Nomerni yozib oling, bolam. Ayting nomeri. Nomerni ayting. 97lik 201 201 2201. 2201. Kime shunning индюк lar kerak bo'lsa, shu telefon nomerlariga murojaat etaverasizlar. Доставка si kelishib beradilar. Hamma o'zi bor ichida. Hazorasp bo'ylab bor доставка si. Ko'raverasizlar. Kime kerak bo'lsa, shu ag'amga murojaat etaverasizlar yana, ish ag'am. Uy neda ag'a? Xonqadan yana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bir dona bir dona like bosib, obuna bo'lib, индюк boqaman degan donishlara, parranda bilan shug'ullanaman degan donishlara videoni jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.